Assalomu alaykum, qadrdonlar, hamshiralar. Xudo xolisi mana bugun yana sizlar bilan yangi darsimizni boshlayapmiz. Yangi darsimiz uruven sapratilenelar, ya'ni juda ham kuchli uruvenlarni qanaqa qilib aniqlaymiz. Ya'ni bozorda bilasizlar, ponni maksimum minimumdan iborat. Mana shu maksimum minimumlarda ham kuchli uruvenlari bo'ladi. Ya'ni bu kuchli uruvenlar bir-biriga qarama-qarshi keladi. Ya'ni bittasini o'suvchi trendi maksimum bo'ladigan bo'lsa, o'suvchi trendi minimumi. Shu holatda bir-biriga qarama-qarshi kelib qolgan holatda juda ham kuchli uruvenlarni vujudga keltiradi. Ya'ni o'sha uruvenga qaytib borib yoki retest oladi, retest olib orqaga qaytadi yoki poddeshka bo'lib beradi. Sizlar bilan shu haqida bitta ko'rish ko'rib chiqamiz xudo xohlasa sizlar bilan. Ketdik bo'lmasa. Hop, qadrli do'stlar, xudo xohlasa mana sizlar bilan uruven sapratilenelar haqida darsni boshladik. Endi bu darsimizda ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? Ko'proq kuchli uruvenlarga e'tibor beramiz, ya'ni sapratilenelarga. Hozir sizlar bilan mana shu grafik bo'lsa, mana shu grafik holatida sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni kuchli uruvenlarni. Biz bilamiz, haliginda aytib o'tdim, bir-biriga qarama-qarshi keladi. Ya'ni qaysi holatda narxni maksimumi deylik, keldi, atkat berib o'tib ketdi. Narx zonani yorib o'tdi. Shu zonaga qaytib kelib, yana qaytib ketishi mana shu bu maksimum bo'ladigan bo'lsa, bu minimum zonasi. Ya'ni mana shu holat juda ham kuchli sapratileniya vujudga keladi. Endi bu sapratileniya narxni kelajagi, ya'ni kelajak uchun ishlab beradi. Har bitta orqada istoriyada qolgan uruvenlar kelajak uchun poddeshka yoki sapratileniya bo'lib beradi. Ya'ni shu holatda bir-biriga qarama-qarshi bo'ldi. Bu holatda endi nima bo'ladi? Narx deymiz, shu zonaga kelib, mana shu zonadan yo qaytib ketishi mumkin, ya'ni qaytib ketgan holat mana shu zona, ya'ni sapratileniya bo'lgan bo'ladi. Poddeshka bo'lib turib, narx tepaga o'tib yubordi. Agarda bu holat bo'lmasdan narx qaytadigan bo'lsa-chi, ya'ni bu zonani yorib o'tadigan bo'lsa, bu zonani yorib o'tadi, mana shu zonaga retest berib turib, narx tushadi. Xuddi mana shu holat bo'lishi mumkin. Hozir sizlar bilan mana shu narsani ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu zonada e'tibor beramiz. Bu maksimum tochka bo'laladimi? Da, bo'laladi. Bu zona minimum tochka bo'laladimi? Bo'laladi. Bu zonada uruven sapratileniya bor. E'tibor beramiz. Shu zonani yorib o'tdi, shu zonaga qaytib kelib, ya'ni poddeshka bo'ldi, selga tushdi narx. Bu narsani ja unaqangi mukammal qabul qilmaymiz, ya'ni bozorda bir 60-70% ishlab beradi. Bemalol suyansak bo'ladi bu narsaga. Nima bo'ldi? Maksimum, minimum, ya'ni yorib o'tdi, retestga qaytib turib narx tushdi uji. Endi e'tibor beramiz. Bu zonada mana buni xuddi mana shu istoriya qaytarilgan. Mana shu zonadan e'tibor beramiz. Ya'ni narxlar bitta zonaga yig'ildi, maksimumi, bu zonada minimumi. Narx ketdi, qaytib kelib mana shu zonaga poddeshka olib turib yana ketdi narx. Yana xuddi mana shu holat bo'ldi, yana narx ketdi. Endi tepparog'ida ham e'tibor beramiz. Bu narx mana shu zona juda ham katta kuchga ega. Ko'rishlar mumkin. Sal qalinroq qilib olamiz. Chunki mana shu zonalar kirib kelganda uje bayga yoki selga paglashini qidiramiz, ya'ni paglashini tochka vohda qidiramiz. Maksimum bo'laladimi? Bu zona minimum bo'laladimi? Narx ketdi, ya'ni poddeshka olib ketdi, narx qaytib kelib shu zonaga retest qildida, ketdi uji narx tepaga, bayga. Endi bu kuchli uruvenni yorib o'tish uchun nima kerak edi? Kuchli sel,
Ya'ni kuch bilan tushdi narx. Retest qildi bitta, qaytdi. Yana bir marta retest qilib turib, o'sha bu kuch zonaga, kuchli uruvenga retest qildi da yana narx ketdi. Yana bir marta yorib o'tishga harakat qildi, lekin yorib o'tolmadi. Уже ikkinchi marta retest bo'ldi, уже yana ketdi narx. Xuddi mana shu tarzda bemalol ishlasalar bo'ladi. Mana endi qaranglar, e'tibor beramiz. Bu zonalar maksimumcha, bu zonalar minimum, ya'ni mana shu zona kuchli o'rgan hisoblanadi. Narxni qo'rqmasdan bemalol tarix uchun tortsa bo'ladi. Minimum maksimum toçkası, minimum toçkası, ya'ni mana shu holat juda ham kuchli o'rgan hisoblanyapti. Endi narx nima bo'lyapti? Yillar yoki yil yoki oy yoki hafta o'tgandan keyin baribir mana shu zonaga narx kelyapti-da, mana shu zonadan bayga paddeshga olyapti ya'ni. Endi bu o'rgan sapratilini sal kuchsizroq bo'ldi. Mana zonada sal kuchliroq vujudga kelgan edi. Mana ko'rishlar mumkin, bu maksimumcha, bu minimumchasi. Mana shu zona kuchli o'rgan edi. Ya'ni bu zonaga ham nima qildi? Bu qaytargani mana shu zonagacha keldi. Ya'ni mana shu o'rgan sapratilinigacha. Shu zonadan bu nima qildi? Retest oldi. Uje retest oldi, selga tushdi impuls bilan, kuch bilan. Bu zonani yorib o'tish uchun paddeshga kerak edi. Ya'ni paddeshga mana shu maksimum tochkala, mana shu maksimum tochka deb sapratilini paddeshga bo'lib berdi uje. Paddeshga bo'ldi. Uje impuls bilan yorish kerak edi, yorib o'tdi. Yorib o'tdi, mana shu zonaga yana retest qilyapti. Mana shu zonaga retest qilib turib, selga narx tushdi. Har bitta maksimum minimum har bitta uruven o'zidan oldingi qanaqadir uruvenga tiyib turib keyin qaytadi. O'zidan o'zi hech qachon qaytmaydi. Endi bu holatda ham ko'rishlar mumkin. Mana buni zonachida sapratilinicha bo'lgan, ya'ni bu maksimumcha, bu minimumcha. Mana shu zona yorib o'tib retestcha qildi, ketdi. Retestcha qildi, ketdi. Endi bu zonada ham sal kuchliroq uruvenlar bor edi. Ya'ni mana e'tibor beramiz. Maksimum minimumi. Bu zonani impuls bilan yorib o'tdi. Impuls bilan yorib o'tib uje keldi, retest oldi, selga paglashini olib uje selga ketdi. Endi bu zonachada e'tibor beringlar. Birinchi bu zonachani qaytargan uje mana. Qaytardi, shu zonaga retestga keldi. Keyin uje narx tushdi mana. Yana qayta borib retest oldi, narx ketdi. Bozorni u darajada qattiq mukammal his qilmanglar. Ya'ni bozorga juda ham oddiy qarash kerak. Juda ham oddiy qarash kerak. Bu zonadan e'tibor beringlar mana. Maksimumcha, minimumcha, ya'ni retest qilgan edi. Bir-biriga qarama-qarshi kuchli uruven. Ketdi, retestga qaytib kelib bir marta paglashini oldi, ikki marta. İkincisi de uje narx bayga ketdi. Har bitta narx o'sishi yoki tushishida qanaqadir uruvendi hissasi bo'ladi. Ya'ni narx to'xtab qolishi, to'xtashi yoki yurishi mana shu uruvenlarga bog'liq. E'tibor beramiz. Uruven yo'q joylarga yoki kuchli uruven zonalarini nima bilan yorib o'tadi? Impuls bilan yorib o'tadi. Kuchli zonalarda. Chunki kuchli zonani yorib o'tish uchun kattaroq kuch kerak. Bu maksimum, bu minimum. Mana shu zona kuchlimidi? Значит, kuchli zonaligini mana. Mana shu impulsdan ham bilsa bo'ladi. Bu zonani yorib o'tish uchun juda ham katta kuch kerak. Impuls bilan yorib o'tdi. Qaytishi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana shu zonani yorib o'tish uchun impuls, ya'ni bozor tezlashgan holati bo'lishi kerak. Uje. Sizlar bilan hozir buni tillada ko'rib chiqdik. Tillada ko'rib chiqdik. Endi hozir mana danni vremya bozorda nima holat bo'lyapti? Hozir sizlar bilan tillani analiz qilamiz. Ya'ni ko'rishlar mumkin. Bu zonasi mana shu zonada e'tibor beringlar. Bu maksimum tochka bo'laladimi? Bo'ladi. Bu minimum tochka. Ya'ni mana shu zona bir-biriga qarama-qarshi turibdi. Ya'ni mana shu zonani yuparasi
juda ham kuchli hisoblanadi. Bu zonada e'tibor beringlar, biror marta retest qilmagan. Endi mana shu zonani retest qilish kerak. Endi retest qilsa yoki sapratilini olsa qanday holat bo'ladi? Ya'ni e'tibor beringlar, narx agarda shu zonaga tushib bayga paglashini olishi ham mumkin. Qaysi zonagacha? Kuchli o'rvengacha. Ya'ni kuchli o'rveng qayta betdi. Bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan. Znachit o'sha o'rvengacha. Selgachi, agar selga yorib o'tsa-chi, selga yorib o'tadigan sel tushadi, shu zonaga retes qiladi, yana dalch sel. Ya'ni sel qaytgacha o'tdi o'sha o'rveng tapratilinigacha. Sizlar mana tayyor shpagalka bemalol bozorda tekshirib ko'rishlar mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu videoning tagiga sizlar uchun bitta yangi Telegram kanal ochdim. Telegram kanal silkasini mana shu videoning tagida qoldiraman. Kirib ko'rishlar mumkin. Mana shu video darsliklar orqali kimda qanaqangi savollar va kimda qanaqangi qiyinchilik bo'lib turgan bo'lsa, biz soha bo'yicha, ya'ni mana shu soha bo'yicha qiyinchiliklar javoblarini panel o'sha guruhdan olishlar mumkin va eng qizig'i o'sha guruhdagi vazifa qilib tashlasalar ham bo'ladi. Tekshirib, ko'rsatib beramiz sizlarga. Hammaga rahmat. Like, kommentariya kutaman.